Hurmatli teletomoshabinlar, biz dasturlarimizni davom ettiramiz va studiyamizga yana bir mehmonni taklif etganmiz. Ularni tanishtiraman. O'zbekiston xalq artisti Muhammadali Abduqunduzov. Ustoz, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Studiyamizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Biz bugun quvonch bilan aytishimiz kerakki, shunday bir buyuk, shunday bir faxrlansa, g'ururlansa arziydigan ota-bobolarimiz borki, ular bilan har qancha faxrlansak arziydi va ularga munosib ham bo'lishimiz kerak shu kecha kunduzda. Va bir narsani aytishimiz kerak, mana siz shoh va shoir Zakiriddin Muhammad Bobur, ma'rifatparvar, vatanparvar cho'lpon obrazlarini yaratgansizki, mana shu obrazlaringiz orqali xalqni ko'nglidan, xalqni yuragidan juda bir chuqur o'rin egallagansiz va demoqchi bo'lganim shuki, bugun mana shunday insonlarni matonati, shijoati, hozir ma'noda o'sha vatanga bo'lgan muhabbati sizu bizga, yurtdoshlarimizga o'rnak bo'lish kerak nazarimda, to'g'rimi? Albatta. Avvalambor bugun muborak Ramazon oyida uchrashib turganimizdan men juda ham xursandman. Eng muhimi bugun xalqimizning kayfiyati balandligida. Shunday. Bugun dalalarimizda jo'shqin mehnat bo'layotganidan, o'sha ekin-tekin ishlari bo'layotganidan, dehqonlarimiz o'zlarini ishlari bilan mashg'ulligidan, mana shularni hammasi insonda hayotga muhabbat uyg'otadi. Albatta. Inson albatta yashagisi keladi, ertangi kunni, kelajakni albatta yaxshi ishlari bilan qarshi olgisi keladi. Chunki bu yorug' dunyoga inson o'zi yaxshilik qilish uchun keladi. Shunday. Chunki yaxshilik qiyin, yaxshilik qiyin, yaxshilik qiyin. Juda yaxshilik qilish qo'lingdan kelmasa yomonlik qilmagin, shuni o'zi ham yaxshilik qilishga kiradi deyishgan ekan. Haqiqatan ham Islombek aytib o'tdingiz, meni ijodimda buyuk bobolarimizni, o'sha ulug' ajdodlarimizni obrazlari juda muhim o'rin tutadi. Va mana shu buyuk bobolarimizni ichida ikkita buyuk bir obraz borki, mana shular qaysidir ma'noda meni ijodimda bir qizil chiziq bilan o'tgan. Ulardan biri buyuk davlat arbobi, shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur hazrati oliylari bo'lsa, ikkinchisi millat fidoisi, istiqlol kuychisi Abdulhamid Sulaymon o'g'li cho'lpon. Tasavvur qilaylik. 1937-yil. NKVD'nin qamoqxonasi. Oynalariga panjara o'rnatilgan o'sha qamoqxonada cho'lpon hazratlari yulduzli osmonga, o'sha og'zginagina shu tuynikdan ko'rinib turgan, panjara ortidan ko'rinib turgan yulduzli osmonga tikilib turibdilar. Hazratni tiriksan, o'lmagansan, senda odam, senda insonsan, kishan kiyma, bo'yin egma, ki sen ham xur tug'ilgonsan degan satrlari uchun muhabbatning saroyi keng ekan, yo'lni yo'qotdim-ku, asrlik tosh yangliq xatarli yo'lda qotdim-ku, Karashma dengizin ko'rdim, nanozli to'lqini bordur, halokat bo'lg'isin bilmay qulochni katta otdim-ku, muhabbatning osmonida men go'zal cho'lpon edim do'stlar, quyoshning nuriga toqat qilolmay yerga botdim-ku. Mana shu olovli misralari uchun o'limga hukm qilingan cho'lpon hukmni ijro etilishini kutyapti. Lekin shunda ham shoirning yuragidan o'tli misralar otilib chiqyapti. Umidbaxsh misralar otilib chiqyapti. Yo'q. O'lim yo'qdir. Yolg'iz bir o'chib bir so'nish bordir. Bir o'chib so'nish, yana yonish bor. Yana bahorlar, yana lolalar, yana siz. Ey erkin dalalar, bu shoirni o'sha manfur tuzum ustidan g'alabasi edi. Bu kelajakka, xalqimizga ishonchi edi shoirni mana shu misralar. Shunday. Haqiqatan ham ana shunday dorilamon kunlar keldi. Cho'lpon hazratlari qanday kunlarni orzu qilgan bo'lsa, xalqimiz ana shu mustaqillikka erishdi. Juda ko'p qiyinchiliklarni ko'rib, hamma qiyinchiliklarni mardonavor yengib o'tgan xalq. Chiniqqan,
hisoblangan, shunday hamma-hammasini yengib mana shu bugungi kunlarga yetib kelgan xalq. Endi mana bugun xalqimiz yana bir juda katta bir sinovni boshidan kechiryapti. Nazarimizda xuddi aytilganidek bizning hayotimiz o'sha koronavirus pandemiyasi oldidan mana shu koronavirus pandemiyasi davrida va koronavirus pandemiyasidan keyingi bir uch davrga bo'lingandi. Va mana shu davrni ikkitasini shu oldidan va hozirgi o'tayotgan davrini faxr bilan aytish mumkinki, xalqimiz juda ham mardonavor yengib o'tyapti. Bunga hammamizning ishonchimiz komil. Albatta. Mana buyuk bobolarimizni o'sha adolat uchun kurashgani haqida har qanday sharoitda ham adolatni, adolatli so'zni suhbatlashyapmiz va biz bugungi avlodlar xursand bo'lishimiz kerak. Mana shunday avvalo mana shunday ota-bobolarimiz borligidan va aytib o'tdik so'zimizni boshida ham bugun munosib bo'la olyapmizmi ularga? Qaysir ma'noda? Ularni o'sha orzu umidlarini bugun biz amalga oshira olyapmizmi degan bir savollar ham o'rtaga tashlanadi. Ha, har birimiz o'zimizga ana shu savollarni berib munosibmizmi? Biz mana shularni, mana shu buyuk ajdodlarimizni, mana shu buyuk ishlarini davom ettiryapmizmi degan savolni albatta o'zimizga o'zimiz berib, qalbimizni har doim qiynab turishimiz kerak albatta. Va shu ma'noda olib qaraganda men aytmoqchimanki, xalqimiz mana shu buyuk ajdodlarimiz mana shu yurt boshiga kelgan qiyinchiliklarni, ofatlarni qanday yenggan bo'lsa, mana bugun ham mana shu koronavirus pandemiyasi davrida yuzaga kelgan mana shu juda katta bir qiyinchilikni mardonavor yengib o'tyapti. Bu biz hammamiz buni guvohi bo'ldik. Menman degan davlatlar, mamlakatlar, menman degan o'sha katta-katta davlatlar mana shu pandemiyani oldida qanchalik oziz bo'lib qolganliklarini, tayyor emasliklarini yoki bo'lmasa pisand qilmasdan shunga qaraganliklarini va o'sha pisand qilmaganliklari keyin juda ham katta bir o'limlar bilan yakunlanganini o'zimiz guvohi bo'ldik. Biz o'sha 14-chi kuni bu yil Qarshi shahriga 16-chi mart kuni Qarshi shahrida Qashqadaryo viloyatini Navro'zida qatnashgani borgan edik 12 ta san'atkor va 15-chi kuni biz o'sha repetitsiyalar jarayonida qatnashib turgan paytimizda o'sha ma'lum bo'ldiki, yurtimizdagi o'sha Navro'z umumxalq bayramlari mana shu kasallik sababli demak to'xtatiladi. Bu mana shu bittagina o'sha birinchi marta aniqlangan kasallik aniqlangan kundan boshlab qo'yilgan birinchi qadam. Demak, biz keyin angladikki, juda ham to'g'ri qadam ekanligini va bu vaqtida qilinganligini mana shu narsani va 16-chi kuni biz keyin Qashqadaryodan o'sha bayramda qatnashmasdan qaytib keldik. Demak, bayramlar qoldirilgandan keyin va biz o'shanda his qildik, juda ham to'g'ri qaror qabul qilganliklarini va mana shu to'g'ri qaror mana bugunga kelib o'zini mevasini beryapti. Demak, biz juda ham mana shu kasallikka vaqtida qarorlarni qabul qilganimiz uchun biz juda ham kam nima bilan chiqishga muyassar bo'lyapmiz. Shuning uchun aytib o'tdingiz, mana shu adolat haqida Amir Temur hazratlarining bir gaplari borki, agar chiqsa adolatning quyoshi, taralgay har tomon nuri ziyosi deganlar. Endi mana shu kasallik davrida albatta ma'lum qiyinchiliklar paydo bo'lishi, yuzaga kelishi turgan gap. Ba'zi bir o'sha kam ta'minlangan oilalarda o'sha qiyinchiliklar yuzaga kelishini mana shunday bir haligi chora tadbirlar ko'z ko'rib quloq eshitmagan bir chora tadbirlar qilindiki, demak o'shalarni hammasiga bir yordam qo'li cho'zildi. Vaqtida yordam qo'li cho'zildi va mana shularni hammasini holidan xabar olindi. Mana shu telefonlar, har bir odam mana shu telefonga telefon qilib o'zini holini bayon qilib o'sha yerdan yordam olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Mana shularni hammasi adolat mezonidan turib qilingan ishlar. Shunday. Va mana shular hammasi o'zini mevasini berdi. Biz ham o'zimizni maoshimizdan, nimalarimizdan mana shu harakatga albatta o'zimizni ulushimizni qo'shamiz bu turgan gap. Mana shu sahobat va ko'mak umuman halollik,
halol rizq ro'zi yeyish bizni xalqimizda o'sha yana oldin aytib o'tgan o'sha buyuk bobolarimizda albatta har doim bo'lgan. Albatta. Masalan o'sha Bobur hazratlarining padari buzruqvorlari Amir Umar shayx Farg'ona viloyatida podshohlik qilgan paytlarida bir katta karvonni yo'lda tog'ni oldida qor ko'chib, qor bosib qoladi. Va u yerdagi hamma odamlar halok bo'ladi. Lekin u yerda o'sha karvon olib ketayotgan juda katta bir boylik o'sha qoladi. O'sha yerni qorini tozalatib, ko'chkidan o'sha marhumlarni hammasini joy-joyiga dafn qildirib, Amir Umar Shayx Mirzo undan keyin ulardan qolgan o'sha tuyalarni ustidagi hamma mol-mulkini bir joyga, bir omborga hammasini nima qilib, shu bilan o'sha karvon kelgan shaharga xabar qilinadi. Shunaqa shu karvon shunaqa baxtsizlikka uchradi, lekin o'sha halok bo'lganlar hammasi dafn qilindi, lekin ularni mol mulklari shu Umar Shayx Mirzoni falon omborda saqlanyapti. Agar shularni qarindosh urug'lari bo'lsa, kelib shu mol mulkni olib ketishi mumkin. Ana shu xabarni eshitgandan keyin o'sha savdogarlarni qarindosh urug'lari, demak vorislari, o'g'illari, qizlari kelib ana shu mol mulkni bir yilga yaqin saqlagandan keyin ularni qo'liga keyin hech narsani yo'qolmasdan o'sha mol mulkni topshirishadi. Mana shu halollik, mana shu o'sha saxovat, o'sha birovni mulkiga ko'z olaytirmaslik, o'sha mol mulkni demak o'zini egalariga topshirish. Qirg'izbek millati shunday xalqki, mana shu bugun ko'rib guvohi bo'lib turibmiz. O'zini o'sha bir burda noni bo'lsa ham qo'shnisiga ilinayapti. O'zbek xalqi shunday millatda qarang, bundan albatta har birimiz xursand bo'lamiz va aytib o'tganingizdek, xalq bugun yaktil bo'lib bir maqsad yo'lida harakat qilyapmizki, mana shu xavf bizga albatta talofatini uncha o'tkaza olmayapti. Minimal talofatlar bilan chiqyapmiz, bundan ham xursand bo'lishimiz kerak. Ha, mana shu men o'ylaymanki, xalqimiz mana shu koronavirus pandemiyasini mardonavor yengadi. Xudo xohlasa, bizni mana hozir to'xta teatr tomosha zallari ham yopib qo'yilgan endi mana shu koronavirus pandemiyasi sababli. Lekin biz tomoshabinlarimizni juda ham sog'indik. Va tomoshabinlarimizni mana shu fursatdan foydalanib, albatta san'atkorlar, bu xonandalar bo'lsin, bu sozandalar bo'lsin, bu adabiyot vakillari bo'lsin, bu teatr xodimlari bo'lsin, hammasi hozir izchil o'zlarini, ishlarini, ijodlarini davom ettirishyapti. Jumladan bizni teatrimiz ham mana shu dramaturg Nazar Eshonqulni urush odamlari degan bir yaxshi dramasini sahnalashtiryapti. Buni ustida hozir o'sha onlayn repetitsiyalari ketyapti. Biz mana shu nimani albatta karantin tugagandan keyin juda katta premyerasini o'tkazib tomoshabinlarimizga buni ko'rsatamiz. Hamda O'zgalar dardi degan Nurulla Obasonni yangi asari ustida ham onlayn repetitsiyalar ketyapti. Hamda Sensiz o'tmas kunlarim asari ustida ish ketyapti. Mana shularni hammasini biz tomoshabinlarimizga taqdim qilamiz. Mana o'sha ikkinchi jahon urushi haqida gapirdim. O'sha ikkinchi jahon urushida ham o'zi o'sha haligi aytganingizdek bir burda non bo'lgan oila qancha bolalarni o'zini bag'riga olib, o'zini oilasiga olib, o'sha bir qoshiq ovqatini ular bilan birga paham ko'rgan-ku. Shunday qanchasiga boshpana bergan, farzand qilgan o'sha biz o'sha Shuhrat Abbosovni o'sha juda ajoyib bir filmida, sen yetim emassan filmida biz buni ko'rganmiz. Demak, xalqimizda bu saxovat va ko'mak, mana shu oliy janoblik, oqibat, mehr bu azal-azal shunday o'sha ota-bobolarimizdan meros bo'lib qolgan va bu an'ana bo'lib davom etib kelyapti desam, menimcha mubolag'a qilmagan bo'lsam. Albatta. Mana ustoz, ko'z oldingizga bir tanti bir o'zbekni keltiring. Mana shu o'zbekni qaysi xislatlaridan bir ilhomlanasiz, qaysi xislatlarini bir e'tirof eta olasiz? Bizni xalqimizga har qancha ta'zim qilsak arziydi. Mana shu karantinni to'g'ri tushunganliklari uchun, mana shuni to'g'ri qabul qilganliklari uchun va uyda o'tirib har bir nimada mana televideniya orqali juda ko'p nimalarni ko'rib turibmiz. Uyda o'tirib ham odamlar ijod qilishyapti, hunarmandlar san'at asarlarini yaratishyapti.
Mana odam boy aka degan meni bir qadirdonim bor Xorazmda, hunarmand usta, yog'och o'ymakorligi bilan shug'ullanadilar. Shunaqa chiroyli narsalar yaratdiki, yaqinda O'zbekiston 24 kanal orqali sizlar ko'rsatdilar bu insonni. Mana shu inson mana shu davrda, mana shu karantin paytida o'zining shogirdlari bilan mana shunday buyuk san'at asarlarini yaratdi. Hali aytganimdek, qo'shiqchilarimiz ajoyib qo'shiqlar qilishyapti. Şairlerimiz acayip şiirler yazmış yaptı, hoşçakalar yazmış yaptı. Biz hem özümüzün işimizde bana devam ettirip, Xudo xohlasa karantin tugashi bilen, üçte yangi asar bilen tomosha binlerimizin hoşnut qilish niyatidamiz. Albatta. Nazarimda hozir bizni ve bizni tomosha qilayotgan ko'plab tili tomosha binlerimizni xohishi sizdan yana bir şiir eshitish. Ha, men mana shu bir şiirni olib kelganman. Bu mana shu şiirni ko'rib juda ham men avvalambor hayajonlandim va mana shu she'rni men albatta baham ko'rmoqchiman, o'qib bermoqchiman hamkorlarimiz uchun. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Ko'nglidan o'tgan satrlar qanday paydo bo'ldi? Tibbiyot ham lol. Qachon yo'qoladi? Qiynaydi savol. Bu darddan hech kimsa topmasin zavol. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Ko'zing yumgan bilan kelmasgan uyqu mas'uliyat ekan eng kuchli tuyg'u. Ko'payib ketmasin bu yovuz ohu. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Maktabga bormagan bolalarim ko'p. Bog'chasin sog'indi lolalarim xo'p. Qaniydi birma-bir o'ynay olsam to'p. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Yoshu ulug' bobo momolarim bor. Ularsiz men uchun keng dunyolar tor. Ey Alloh, qo'llagin, qilma bizni xor. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Necha kundan buyon ko'nglimiz xira. O'zlarini o'ylaydi demanglar sira. Allohdan beamr kirmaydi zira. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Allohdan sizlarga sog'lik so'rayman. Kerak bo'lsa agar gulga o'rayman. Jonim kerak bo'lsa jonim berayman. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Kelinglar birlashib dengiz bo'laylik. G'aflat uyqusidan teng uyg'oninglar. Kelinglar birlashib dengiz bo'linglar. G'aflat uyqusidan teng uyg'oninglar. Men uchun barchangiz uyda qolinglar. Xalqim, sizlarni deb xavotirdaman. Ajoyib satrlar. Ustoz albatta bunday paytlarda o'zi doim mana qarang kechasi qorong'u she'r eshitish va mana shunday maroqli suhbat qurish juda ham yoqimli, tili tomoshabinlarimizga juda ham manzur bo'lyapti degan umiddamiz albatta. Ustoz juda ham ajoyib satrlar. Mana ko'rib turibmiz, juda ham bir qorong'u tushgan va ajoyib suhbatlashish uchun muhit. Siz bilan uzoq suhbatlashishimiz mumkin. Sizga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ijodingizga hech qachon ko'z tegmasin. Xalqimizni zabardast san'atkorisiz. Ijodiy ishlaringizda muvaffaqiyatlar tilaymiz yana bir bor. Hech qachon ijoddan charchamang.
Doim xalq bilan birga bo'ling. Taklif qilganlaringiz uchun katta rahmat. Oyna jahon orqali xalqimiz bilan, mehnatkash tant xalqimiz bilan, mehmondo'st xalqimiz bilan yana bir bor uchrashish sharafiga muyassar bo'lganimdan xursandman. Biz xudo xohlasa, mana shu karantinlarimiz tugagandan keyin barcha xalqimizni, san'at muxlislarini O'zbek milliy akademik drama teatrini tomosha zalida kutib qolamiz. Albatta. Yangi va yaxshi premyeralar. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, bizdan uzoqlashmaysiz. Dasturlarimiz davom etadi. Uyda qoling.